hurmatli vatandoshlar tartibsizliklar natijasida 243 nafar fuqaro shifoxonalarga murojaat qilgan ularning 149 nafariga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib muolajalarini uyda davom ettirishga ruxsat berilgan hozirda kasalxonalarda jami 94 nafar bemor davolanmoqda jarohatlanganlar orasida huquq tartibot idoralari xodimlari ham bor 14 nafar fuqaro tartibsizliklar sodir bo'lgan joyda turli jarohatlar olib vafot etishgan shulardan o'n uchtasi alkogol va giyohvand ta'sirida bo'lganligi aniqlangan vafot etganlar qatorida xizmat burchini bajargan to'rt nafar harbiy xizmatchi ham bor tergov ishlari davom etmoqda bu haqda keyinchalik batafsil ma'lumot beriladi